Sigirlardan sog'ilgan sutni o'tkazolmay, nima qilishni bilmay, qanaqasiga qutulsam ekan deb yuribsizlarmi? Sigirlarni yo'q qilib, o'rniga mana buzoq olishinglarni tavsiya qilaman. Rossiyani Горный Altaydan toza simmental bilan Greenford zotiga mansub buzoqlar kelgan. Shoshilib qolinglar. Soni cheklangan. Rossiyaga borib turib mol olib kelamiz deyapsizlarmi? Uzoqdagi moldan ko'ra yaqindagi zo'r. Горный Altaydan simmentalli toza buzoqlar 45 ta bosh kelgan. Ko'tarasiga bitta joyga bo'ladigan bo'lsa, Sirdaryo viloyatini Sayxonobod tumani Ittifoq mahallasida turibmiz. 22 milliondan berib yuboramiz deyishyapti. Ishtaqalarni ko'ryapsizlarmi? Yeb qo'yamiz deyishyapti. O'zingiz uchun narx chiqarib. 3 kundan keyin kerak bo'lsa, xorozga ham sotish.